Ana yig'in, majlis ya chaqirilsa bir odam o'zini qanday tutishi kerak? Falon kuni, falon joyda, falon soatda yig'in bo'ladi. Siz shunga taklif qilindingiz degan xabar keldi unga. Ha ozaki bo'lsin, ha yozma taklifnoma bo'lsin yoki umumiy tarzda radiodami u yerda bu yerda e'lon qilingan bo'lsin. Müslüman kişinin ana shunday yig'in va majlislarga borish odobi avvalo yaxshilab tayyorlanib, chiroyli kiyinib borsin. Kiyimi nihoyatda chiroyli bo'lsin. Bu o'zini ehtirom qilgan va u bilan birga yig'inda, majlisda bo'ladigan insonlarni ehtirom qilganligini alomati bo'ladi. Majlisga sport kiyimi bilan borish, uyda tellab ketganda yechinib o'tiradigan pijamaga o'xshagan narsalar bilan borish bu o'zini ham hurmatsizlik qilgan. Majlis egasini, boshqa majlisda ishtirokchilarni ham behurmat qilgan, musulmonchilikka mutlaqo to'g'ri kelmaydigan ishni qilgan odamlar bo'ladi. Afsuski shu odoblardan bexabar odamlar shuni qilishadi. To'yga borganda ham shunaqa holatlarni ko'rib qolasiz goh-gohida, boshqa holatlarda ham. Bu musulmonlarga obro' keltirmaydigan narsa. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam aytadilar: "Innakum qodimuna ala ikhwanikum fa aslihu libasakum." Sizlar hozir birodarlaringizning huzurlariga borasiz. Kiyimingizni to'g'rilab oling. Salohiyatli qilib oling. Chiroyli qilib oling. Va kunu kashamatin fin nasi. Odamlarni ichida xuddi xoldek bo'lib turing. Ya'ni insonni chiroyli qilib ko'rsatadigan narsasi yuzidagi holi bo'ladi. Ana mu'min musulmon insoniyatning yuzidagi hol bo'lish kerak. Ya'ni insonni eng go'zal joyi yuzi. Eng go'zal joyini eng chiroyli nuqtasi holi. Demak, insonni go'zalini go'zali bo'lish kerak. Mu'min musulmon o'zini kiyimi bilan, o'zini pok tutishi bilan, xatti-harakati bilan insoniyatni eng go'zal nuqtasiga aylanishni paydan bo'lishi kerak. Shuning uchun yig'inga borganda, majlisga borganda avvalo o'ziga munosib kelgan, shariatda ko'rsatilgan, tavsiya qilgan pokiza, chiroyli, mamallik, faxrlanish kiyimi emas, odob kiyimi, axloq kiyimi, ko'rgan odam havas qiladigan darajadagi chiroyli, aroyishda go'zal kiyimni kiyib boradi.